السلام عليكم. وعليكم السلام. تاك سيزام كاليت من انجل ديزا يوغاني شاك انا استنبر شاك 60 سنتيمتر كورل ده شو شو شام باري شاك سيزما شمان سيجما سيجما سيمون شاك و تورو شاك لادن شل قوات لار قزر قزرگان كاترال ازگرگان خرمات ل دوست لار بيمارمز ده اسم فاميلاتنا اشكار اتماسلك محسات ده منا وزر عالدگا توسق قويب قلب ما bu o'zlarining iltimosi bo'yicha keyin mana bu kalitni tushirayotganimizda hammaga aytib qo'ydik, hammani yuzi yopiladi, lekin bu yerda gapirishi shart. Chunki bu kasalni oshkora qilib qayerdan nima qilib qayerdan kelyapti, qanaqancha vaqtda qancha kasal bo'lyapti, qayoqlarga boryapti degan gapni eshitsalar eshitmasalaring sizlar ham kelolmaysizlar. Odamda masalan bu yerda davolangan odamlarni qancha soni ko'p bo'lsa shunchalik o'tirgan u yoqda o'tirgan ilojini topolmagan bemorlarga mana shu bemorlarni tuzalib ketishi katta foyda beradi. Shuning uchun hozir ismini aytmayman, kelgan joyini ham aytmayman. O'zbekiston Respublikasidan kelgan. To'g'ri. To'g'rimi? Qaysidir viloyatdan. Kalit kasalligi bilan. Kalit kasalligi. Xulosa, katarak kalit. Bu yerda aytib qo'yibdi, tavsiyasi gastroenterolog va proktolog maslahatlar. Mana bunday joyini yopamiz, ismi familiyangizni olib qolganini ko'rsataman. Qani endi qachondan beri kasalsiz, shuni gapirib bering. Bu kasalim o'zi bundan 1 yil oldin boshlandi. Men o'yladim, oshqozonimni buzib qo'ydim deb o'yladimda, bir yoqmas narsa yedim xolodilnikdan, eskiroq narsa pishiriq yedimda, o'yladim oshqozonimni buzib qo'ydim deb. O'zimcha har xil dorilar ichdim, bir 2 oy yurdim shunda, keyin 2 oydan keyin infeksionni banisaga yotdim. Infeksionni banisaga yotganimdan keyin hech narsasiz zarracha ta'sir holatsiz shu ich ketdi kasalim bo'yicha yana chiqib ketdim. Undan keyin shu 1 oy yurdim, yana lechini oldim. Shu dorilar, kapsulalar yozib berdi terapevt doktor. Unda ham ta'sir ham qilmadi. Shu bo'yicha o'zimcha yurdim. Endi oshqozonim buzib, hech xabarim yo'q edi bu kasallikdan. Shundan keyin yurdim. Qarasam ancha yurdim. Yangi yillarga toza ko'payib tez-tez haddan tashqari ko'p chiqayotgan bo'ldim. Yangi yil vaqtlari edi. Gastroenterologga bordim. Gastroenterologda 3 oy davolandim. Hatto ta'sir ham qilmadi. Ko'p xarajatlar ketdi mendan. Vaqt, ukol, dori, hatto ta'sir ham qilmadi. Keyin oradan 3 oy o'tdi. Martlarda infeksionni, bir katta infeksionni dedi. O'shaqqa borib yana 1 hafta lechiniya qildim. U ham ta'sir qilmadi umuman. Shu bo'yicha undan keyin yana orada davolandim. Boshqa mana bu giyohli kompaniyalar deb maqtadi. Ulardan ham ichib ko'rdim. Ularni ham hech qanday ta'sirini bilmadim. Keyin bu YouTube'da ko'rdim bu boboni nimasini, kanalini ko'rib, bu odamlar ko'rdim davo topayotganini. Keyin shifo izlab keldim shu yerga. Siz kecha keldingiz, syomkani kecha qilolmadik. Mana hozir bugun qilyapmiz. Mana bir sutka o'tgandan keyin. Kecha kelishingizdan oldingi holatingiz necha marta edi, yozilishingiz, ahvolingiz qanaqa? Kecha keldi. Masalan, kecha 8 martalab chiqaydim, 6 martalab qandaydir yuzda, ha. Bezovtalik, haddan tashqari qornimda g'aldur-g'uldirlik bor edi. Bir sutka dori ichdim. Og'riydi-da, kindik atroflarim og'riydi-da. Shundan keyin qiynalardim. Na bir kechasi bir orom olib uxlardim, na boshqa. Kecha masalan abiddan keyindan to bugun mana kechgacha lechini qilayotgan bo'lsak, quvonib, xursand bo'lib o'tiribmanda, ahvolim 3 kunda ta'sir qiladi dedi mana sheriklar, atrofdagilar.
Yo, Xudoga shukur, mana bilyapman, bir kunda ta'sirini bilyapman ichayotgan nimalarimni, giyohlarimni, olayotgan lechiniyalarimni, quvonib o'tiribman. Ta'sirini bilyapman. Masalan, bugun hojatga chiqmadim. Bugungi oladigan lechiniyam ertalab olib, giyohlarimni ichdim. Qornimda hech qanday og'riq yo'q. Ana nima? Hojatga ham chiqmadim. Endi odamlar ahvoliga qarab deydi, mana yaxshi Hammaniki har bo'lyapman. xil, to'g'ri. Hammaniki har xil deydi. Xudoga shukur, bir kunda Endi bildim 10 kun ta'sir. lechenie olasiz. 10 kun lechenie'dan keyin uyingizga javob beraman. Keyin o'zim vaqtini belgilatib yana bir chaqiraman. Agarda uyingiz mana shu holat bu yerda tugamasa. Masalan, Shunday. 10 kun o'tgandan keyin hamma ahvolingizni tushuntirasiz. Agar Telefonlashib turamiz. ishingiz bitsa, boshqa kelmaysiz. Xo'p. Shu yerda o'zi yaqin bo'lib qo'ya qoladi. Tushunarli? Agarda yo'q, qanaqadir ish chala qolib turib, ichidan ozroq ering ko'rinib, boshqa qilib kelayotgan bo'lsa, qorindagi og'riqlar to'xtamagan bo'lsa, unda yana kelasiz. Ha, Kelishdiga? ahvolimizga qarab Ahvolingizga qarab gaplashaveramiz. gaplashaveramiz. Xo'p. Sog' bo'ling. O'shanda aytdim, ism familiyasini oshkor qilmayman dedim. Mana O'zbekiston Respublikasining fuqarosi deb gapirsam bo'ladi. Da, men kalit kasalligi bo'yicha kasallanib, bir yildan beri oshiq vaqt davomida kasalligim bo'yicha qiynalib kelyapman. To'xtovsiz davolanish, 4 marta infeksionniy va 2 marta gastroenterolog vrachlarga davolanib, zarracha foyda ko'rmadim. Ahvolim esa 8 martalab hojatga chiqaman, sliz, qon aralash bo'ladi. Bu 10 kun oldin siz gapirgan gapingiz. Endi xulosaga kelsak, kataral kalit. Mana do'stlarim, kataral kalit va ichakning syomkasi, video syomkasi. 10 may kuni kelgan 2024-yil. 10 kun vaqt o'tdi. Farzandingiz ham sizga o'xshab turib, boyagi shovur yuruvi, to'g'rimi? To'g'ri. Mana endi ahvolingiz haqida gaplashsak, nima o'zgardi? Bu yoqqa kelmasimdan oldin judayam qornimda kuchli og'riq bo'laydi. Osmo'kollar olaydim. Oxirgi vaqtlarda umuman ta'sir qilmay qoldi. Ich ketdim, to'xtamay qoldi umuman. Bu yoqqa kelib shu giyohli ichimliklarda icha boshladim. O'shandan shu birinchi kundan boshlab ta'sirini sezdim. Qornim og'riqlari, mana 10 kun davomida sezgan natijam qornim og'riqlari qolmadi umuman. Qornim dam bo'laydi, kuchli Og'riq darajada. yo'q demoqchisiz, to'g'rimi? Og'riq yo'q. Judayam kuchli darajada g'aldir g'uldir yonimda o'tirgan odam ham eshitaydi-da holimda. Hozir shundan deyarli yo'q. Sal pal bo'lmasa qornimda uncha yo'q-da g'aldir g'uldir nimalari. Ich ketdim bo'yicha bir kunda bir yo ikki chiqyapman. Unda ham yaxshi. İçinde üstüne kon görmeyebilir mi? Yok, qon Sliz yok, koyu, sliz oddi yok. Yaxshi. sarı ahlak oldu şimdi. Davolanış hazır yakın deb hisoblayman çünkü ahlak deyiz adamlarda o'xshab qoldi sağ adamlarda değil. Qornidagi og'riq bo'lmagani uchun mana endi ozgina qolsa 1 oylar davomida nazorat turasiz o'zingizni. O'sha og'riq ham yo'q bo'lib ketsa kelmaysiz boshqa. Mabodo shu bezovtagarchilik bo'lib tursa bu to ishingiz bitguncha kelishingiz kerak bu yerga. 10 kunga, 10 kun, 20 kun mana shunaqa qatnab oxiri bitkazib olishingiz kerak. Bitkazib berishimni bo'yningizga olib o'tirsiz. Qiloldim deb, to'g'rimi? To'g'ri lekin. To'g'ri, ana shu. Farzandingiz ham mana oyda yuribdi hozir. Ikki yosh To'g'rimi? farzandim, uni ham shu doktorlarga olib boraylik. Hech ta'sirini bilmadim. Bu yoqqa keldik, shu ichimlik uni Yo'q-da. o'zini yoshiga mos qilib berdi. Ichimlik, giyohli ichimlik. O'shani ichi boshladi. O'sha birinchi kundan boshlab yaxshi o'ynab qoldi. Ichlari ancha yaxshi bo'ldi. Bir hafta oshiq vaqtdan keyin juda ham yaxshi bildim. Mana o'sha 9-kundan xuddi ertalab yoziltirdim. Sog'lom odamlardek yaxshi chiqib oldi-da. Avval yashil edi. Yashil kun bo'yi 15 martalab 8 umuman sanoqda yo'q dedi. To'xtovsiz ichki chiqardi. Hozir endi bir Pampersni necha ikki. marta almashtiradi? Nechta pampers yo'q qiladiz? Pampers 6ta 8ta oxiri ulgurmaganimizdan shu ishtonchada qo'yaydik. Xo'p, hozircha? Hozir
Katta bolalarda shu bir ikki chiqadi. Yaxshi ishtahasi ochilgan. Yaxshi yeydi. Yam Yaxshi ko'rdim. ishtahasi ochilgan. Katta odamlardek Ha, bo'lgan. tushunarli. Endi qisqa qilib Yaxshi. qo'ya qolay, mehnatimdan rozimisiz? Roziman, albatta roziman. Farzandim o'zim ancha kuchga kirib, yaxshi o'zgardik. Xarajatingizdan rozimisiz? Roziman. Alloh Dunyo razi turguncha bo'lsin. turing, roziman. Mana bunday hozir aytadigan gaplaringiz bo'lsa, o'zingiz fikringiz bo'lsa, mana bunday kameraga gapirishingiz mumkin. Baribir yuzingizni yopib qo'yamanku shunday bo'lsa ham. Tushundim ha. Biz endi shu bir yil davomida bu yoq borligini bilmagandik. Avvalroq bilganimizda avvalroq ham kelaydik. Bilasizmi, boya telefon qilgan Uch ayol bilan kunda. gaplashdingiz-ku, mana hozir u ham xuddi shu 8 yashar bolasi ham shunaqa ekan. Shunday ekan. O'zi odatda bolalar qabul qilmas ekan. Rostdan ham bolalar begona joyda yig'lab, injiqlik qilar ekan. Shunda ham bobo qabul qildi. O'zing bolang mayli deb. Xudoga shukur yaxshi bo'ldik biz ahvolimiz. Ancha o'zgardi. Yaxshi o'zgardik. Sağ bo'ling. Bo'ldi, shu Rahmat, yetarli. sog' bo'ling.